Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Farg'ona mashina bozoridan 06 mis. Rangi mana. Mana qa saqat diskalar o'rnatilgan balonlarni ko'rib turibsizlar. Holat yaxshi, xudo xolasa. Zapaskalar bor, taylari shuncha bo'lgan. Gaz balonlari bor 100 talik. 100 talik gaz balon. 80 talik. Ha, 80 talik. Necha yili bu aka? 77 yurgan noani. Motor o'ziniki, ha? Akkumulyatorlar yaxshi, rasxati yo'q, ha, xudo xolasa. Motor kraskasi polni oldi, orqa butun. Mana rol holatlari, eshik holatlarimiz. Lilolin polis vinaga chexollar taqilgan. Magnitofonlar ishlab turibdi. Roli mana. Tutishlar yaxshi ichlari. Arka holatlari mana. Nech pul buni narxi? Akamiz ham. 25 million. 25 million. Nami bor. Kami bor aka, tushib berasiz yo'lida qilib. Varianti ham bor, chunki mashina dehqonchiligi, dehqonchilik. Mashinani idora orqa oldi butun ham bog'lasiz. 100% kraska lekin. Ha. Telefon nomeringiz 97 503 04 74 raqamiga telefon qila olasizlar. Barteri bormi? Barteri qila olasiz. Barteri bor, bog'lasiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Telefon Do'stlar, mana Farg'ona mashina bozoridan Bordeaux rangdagi 06 mis ko'rib turibsizlar, balon holatlari. Yili necha aka? 89. Yurgan noaniq bu. Bormi? Motori o'ziniki, ha? Akkumulyatorlar yaxshimi? Yaxshi. Radno oldi, orqa butun. Kraska Kraska zavodskiymi yo sotilgan? Zavodskiy. Lilolin yo'q, poliklarimiz sidinaga mana ko'rib turibsizlar, rol holatlar magnitofonlar ishlab turib. Yurgani 220 ming yurgan. 220 ming yurgan. Ha, do'stlar, ichlari. Gaz balon, zapaska yo'q. Nech pul narxi aka buni? 3000 bog'on aytilyapti, tushib berasizlar, bog'onasa. Berishamiz. Variant ham berasizmi? Real oladiganlar bo'lsa, yo, variantga yo'q. Variantga yo'q, dehqonchilik mashina. Dehqonchilik. Realni oladigan akalar uchun kelishlarimiz, kelishlarni tushib beramiz deyshyapti. Telefon nomeringiz 91-lik 96 93 87 raqamiga telefon qila olasizlar. Mana shu yerda bitadi, Farg'onada bog'onasa. Bozoringiz 6 arani mashinasi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mashinani holat yaxshi holatda turibdi. Telefon qilib bemalol balon olasizlar, kraskasi radno ekan. Do'stlar, mana Moskvichlar qatoridan ko'rib turibsizlar. Yili 90-yil. Bo'ldi. Kraskalari polni oldi orqa butuna xudo xolasa. Bo'ldi. Balonlari mana ko'rib turibsizlar, maloshni rangdagi. Balon holatlari yaxshi, maloshni rangdagi. Moskvichimiz bortlari mana orqasi. Ichki holatlari. Lilolin Pollux dinaga taqilgan. Mana ponning ashqi bo'lgan ekan kujadan. Rol holatlari yurgani 424 ming. Magnitofonlari bor ekan. Oldi qani ochilar aka. Motor qilingan. Akkumulyator yangi, rasxati yo'q xudo xolasa. Mashina shunka. Shunka qilingan xudo xolasa mana. Holati nech pul endi narxi? 24 cha kam. 24 million kami bor. Mashinani minsa bo'ldi ekan. Mashinadan ishga chiqib ketaveradi.
Moshinaning dokumentlari mashinada bitadi, aka. Variant nomer, motor nomer hamma yo'q o'shda bor. Hamma yo'q o'shda bor. Behijolat. Behijolat. Tushib berasiz realist telefon qilsa, varianti bormi? Yo'q, varianti. Bankchi? Yo'q. Bank bermaydi-da. Yo'q, bunga bermaydi. O, telefon nomeringiz 397 397 6551. 6551 nechili? 91 li raqamiga telefon qila olasizlar. Aka bozoringiz bersa, telefon qilsam. Do'stlar, mana Farg'ona mashina bozoridan navbatdagi 06 mizni ko'rib turibsizlar. Balon holatlari yili necha aka? 91-yil. Kraskasi qatlarda. Ustasi ishchi qilib tepildi. Polni bo'lgan, old arqa butun ham do'g'risi, yaxshi. Motorda rasxodlar yo'qmi? Yo'q. Yurgani qancha? Yurgani? Noaniq. Ha, motorda rasxodlar yo'q, akkumulyatorlar yaxshi do'g'risi. 80 tali temir metan. Zapaskalar bordir. Zapaska bor. Eshik holati lilolon yo'q, poliklarimiz sidina chexol taqilgan, rol holati. Ertalabda chiqyapti, esdan chiqdi. Magnitofoni yo'q. Va, muzlab qopti. Aka, arkasi ochiladimi? Ochib bering. Arkadan ko'rinishi yaxshi holatda. Mana gaz balon, zapaska yo'q. Nechi pul ekan axir? 30 mingdan tushib beramiz. Kami bor, bozor qilishmadimi? So'rashyapti. So'rashyapti. Aytdim. Variantga ham qilib berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Mashina qayerdiki? Mashina Nukusdiki, dokument chetda bitadi. Dokumenti mana shu yerda bitadi. Mashina Nukusdiki. Bo'ldi. Barter marter yo'qmi? Yo'q. Yo'q. Mashina tirichilik. Ha. Telefon nomeringiz 99 li 345 0619 0619 raqamiga telefon qila olasizlar mashinamiz. Oldi arqasi butun ishonarligi aka, xudoingiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, telefon qilsam. Xo'p aka. Do'stlar, mana Farg'ona mashina bozoridan navbatdagi Jiguligimiz 03 ekan. Rangini ko'rib turibsizlar, sal oranjli. Balon holatlari 54 ming yurgan, spidometrlari ham ishlaydi. Kraskasi 100 gram kraska. Ha, 100 gram kraska. Petno bor. Bo'l, petno. 90% radno ekan do'stlar. Mana ichlari. Motorlarda ichlari to'g'ri. Bo'ldi, bo'ldi. Lilolon yo'q. Mana ko'rib turibsizlar, chexollar taqishib qo'yibdi. Yurgani 54 ming yurgan. O, holati yaxshi. Holati yaxshi. Motorlar uzuniki 03. Rasxodi yo'q. Motorlari yangi ekan. U yangi qo'yilganmi? Yo'q, yo'q. Yangi radno, ya? Benzin mashina. Mashina benzinda yuribdi-kan, radno ekan. Usta kraskasi yaxshi, petnosi bor ekan, xolos. Akkumulyatorlar yangi, do'g'risi. Zapaskasi bormi? Balon bor. Ha, zapaska. Arqasini ochib berasizmi? Ustlar yaxshi. Mashinamiz benzinda. A, zapaska maydamida? Mana zapaskamiz bor. Nechi pul deyapsizlar buni? 3,5 ming kami. 3,5 ming kami bor. Balonlar yangi. Bozor qilishmadim aka? Ha, aka, bozor qilishmadim? Yo'q, yo'q. 3,5 ming kami bor. Nechi pulda anaqasi bitib qoladi endi? Kelishtir beriladi. 2,5 dan atrofida bitadi. Yo'q, yo'q. Tepasidami? Tepas. Bu barter variant bormi? Yo'q. Faqat naqqa dehqonchilik ham mashina. Ha, bank qilib bera olasiz. Yo'q, yo'q, naqd. Ha, faqat naqd. Dehqonchilik mashina. Mana shu yerda bitadi, Farg'onada. Dokumentlar. Marg'ilonda bitadi. Ha, Marg'ilonda bitadi. Marg'ilonning mashinasi ekan. Telefon nomeringiz? Yo'q, nomer yo'q. Jin nomer aytish kerak edi. Telefon nomer. 33 li 717 1303 1303 o'zingiz nomeringiz, ha, telefon qilsa bemalol. Ismingiz nima aka? Osimxon. Osimxon akaga telefon qilib bog'lana olasizlar. Mashina radno, holati zo'r. Ko'rib turibsizlar, mana tanishtirdim. Yaxshi holati. Aka, bozoringizni bersin, telefon qilsa. Do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan Samara 99 Lada'mizni mana ko'rib turibsizlar.
qora rangdagisi balo holatlari sakeldiskga qo'yilgan. Aka, yili nechchi? 95-yil. 95-yil. Yil. Yurgani qancha? Yurgani probek almashgan ta bular endi yurgan. Ha, yurgan. O'l kraskalari? Kraska yoppa kraska, oldi orqa butun. Oldi orqa butun. Gazlashgan. Ichiga o'tmagan rabdan do'g'ri. O muzikasi pastlab turamiz. Bu taga oshoq. Oldini ham ochib qo'yaring bir reklama qo'yaram. Motorda rasxodlar yo'qmi? Motorda rasxod yo'q. Akkumulyatorlar yangi. Akkumulyator yangi, xudo xolos. 65 tali temir balon. 65 tali temir balon gazlashgan. Antipristi yuribdi hozir, ha? Bo'ldi. O'zimiz nomimizda. O'z nomimizda dehqonchilik. Eshik holatlari lilolim poli sidina koja mana ko'rib turibsizlar, rol holati yurgani noaniq, magnitofonlar ishlab turibdi, ichki holatlari. Yaxshi. Mana do'stlar. Zapaska bormi? Arqani ham ko'rsatam. Zapaska yo'qmi? Temir balon taylari mana ko'rib turibsizlar. Mashinamiz butun. Arkadan ko'rinishi necha pul narxi? 3000dan tushib beramiz aka. 3000dan tushib berasizlar. Bozor qilishmadimi hali? Bozor qilishyapti. Necha pul? 1800, 2200 har xil savdo endi. Dehqonlar kim savdo qilishyapti? Endi asli 2200 ga misol bermaganingizga qo'shsa, beraverasiz telefon qilasiz. Ha, kelishamiz. Bolam dehqonchilik mashinada bitadi aka. Telefonasan, shu turadi. Variantga bormi jinda endi? Yo, variant yo'q. Faqat naqd. Telefon nomeringiz? 90'lı 277 99 49 rakamına telefon kılavrasılar dokumentler joyda dehqonlarda uzdan hakem bozoruz versin telefon kursan barter yok mu? Barter gen bulur abi kanaka maşında mı? Jiguliler basayım Jiguliler ge barter ge bo 01 mi 06 mı? Hop hakem bozoruz versin dostlar bana Farg'ona maşına bozorda maskevi içimizi görüp durmuşlar olatın neçin çil bu? 78. 78-yil arqada mana qa tirkamalari bor ekan. Mana do'stlar, bu billa sotiladimi endi? 78-yil oldi orqa butunmi? Butun oldi orqasi butun, skoch metan. Skoch metan kraska zavodskimi? Yo'q, kraska bo'lgan, polni. Ha, polni. Kraska bo'lgan. Hozir ichki holatlarini ko'rsataman. Rasxoti yo'qmi? Yurish tomoni zo'r. Yurish tomoni zo'r. İçki halatları bana dostlar. Yürgeni ne var ne var? Bari var. Motorda bir görse tamam. Akkumulyatorlar yaksa. Dur, yürüzün atı evet. Ha, bol orada. Bu ne var ne var ne var? Bu? Bu, bu, bu. Bu mu? Antipriste var. Antipriste yürüptü. Bala halatları. Yaksa. Zapaska yo'qdi? Yo'q, zapaska. Zapaskasi yo'q. Skoch balon. Nechtali? 100 tali. 100 tali. Narxi necha pul? 11 million ko'rsatib beraman. Persep bilan 11 million kami bor. Shu beramiz. Bozor qilishmadimi hali? Ko'rishyapti endi. Ko'rishyapti. Bozor aniq yopishgan. Telefon nomeringiz? 91-li. 91-li. 674. 674. 674. 674. 37-75. 7 75 rakamiga telefon qila olasizlar. Mashinaning dokumentlari bitadi mashinada. Notarisda buzaradi. Yangisida yuryapti mashina. Ha, yaxshi. Mashinadagi mashina. Bo'ldi aka, o'zingiz nomingizda? Yo'q, mening nomimda emas, egasi tayin. Ha, egasi tayin. Bo'ldi, bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, mana Farg'ona mashina bozoridan Niva qatoridan mana ko'rib turibsizlar, Lada Niva'miz balonlari mana holatini ko'rib turibsizlar mana. 16 mı bu? Ha, 16. 16 balonla o'rnatilgan sakadiskga. Polni kraska oldi orqa butunmi aka? Butma butun. Butun xolasa. Mana ko'rib turibsizlar. Holati yaxshi xudo xolasa. Shiroki balonlar o'rnatilgan hozir bir ichki qismlarini bir ko'rsatsam sizlarga. Ichki qismlari mana eshik holatlari lilolim bo'lgan, chexollar taqilgan, rol holati, kataloglari mana asbga bo'lgan yangi. Yili necha aka buni? 81. 81-yil yurganichi. Noaniqda endi. Noaniq. Ha, noaniq.
Çiçekler yaxshi, xudo xolasa qarab, chiroyli qilib olib chiqishibdi mashinani. Arka holati, mashina benzinmi? Gaz. Ha, gaz. Nechtalik? Benzin ham yuradi, gaz ham yuradi. Benzin ham gaz. Propan. Propan. Nechtalik u? 65 talikmi? 65 talik bo'lsa kerak. 60 talik, 65 talik. Arkalari yaxshi, mi? Sumkalargacha bo'lgan. Ha, sumkalar bo'lgan ekan, yaxshi. Arkadan ko'rinishi. Aka tirichilikmi mashina? Yo, o'zimiz nomimizdan sotgan olib. O'z nomingizdan? Ha. Farg'onaniki. Ha. Nima desa qilib beramiz? Nima desa qilib berasizlar, ha? Variantga bank. Yo, yo, undan. Faqat narxqa. Faqat narxqa. Bu o'zini 3600 deyapti. 3600. Kami bor. Persepi bilan 4000 deyapti. Kami bor. Ha, persepi ham bor buni, ha? Telefon qilib bog'lanasizlar, rasmini jo'natadi. Persepi ham bor ekan do'stlar. Telefon nomeringiz? 90li 408 408 24 25. 24 25 raqamiga telefon qila olasizlar. Mashinaning dokumentlari javob, uzun nomida shu berar ekan realnisi, motorni ko'rsatmoqmi? Motorni. Hadovlar qilingan. Ha, hadovlar qilingan, rasxodlari yo'q. Motor o'ziniki. Ha. Rasxodi yo'q. Motor nomer, любой motor bosaveradi. Ha, bo'ldi. Akkumulyator yaxshi, antiprizda yuribdi. Ha. Bo'ldi aka. Telefon qilishadi xudo xolasa, bozoringizni bersin. Do'stlar, mana Farg'ona mashina bozoridan ko'rib turibsizlar, maloshni rangdagi 01 mi bu? 01. Ha, 011. 011 motor holatlari. Akkumulyatorlar yaxshi, ichiga sachilmagan zavodski holat. Bomba qolgan. Motor o'zinikimi? Ha, o'ziniki. O'ziniki zavodski. Rasxodlari yo'q ham atog'i. Kraskalari polni. Undan past tashqarisi. Ha, tashqarisi. Ichiga o'tmagan udari yo'q, ha? Yo'q, katta. Balon holatlari yumshoq balonlar ko'rib turibsizlar, o'rta holatda. Ichki holatlari mana, eshik holati, Milonim Polix zinagacha yo'l taqilgan rol holati yurgan noaniqdir. Ya, yurgan so'ramaysiz. Ha, ko'pgina yurgan. Magnitofonlar ishlaydi, atog'i, zapaska balon. Zapaska balon. Bora, bor ekan. Orqada. Yaxshi. Zapaska balon mana gaz metanimiz bor. Taylari mana. Ha, diskasi yo'q ekan. Aylantirib ko'rsatam. Nechta pul to'g'ri narxi? 25 milliondan. 25 milliondan tushib berasiz. Bozor qilishdi. 84. Bozor. Yo, bozor so'ragan yo'q. So'ragan yo'q. 84-yil. Ha. Variantdan qo'yib bera olasizmi? Variant yo'q, faqat naqd. Naqd. Bank qilib bermaysiz. Bank bermaydi-da bular. Ha, bularni bermaydi-da. Bu telefon nomeringiz? 91-lik. 91-lik. 325 325 4060 4060 raqamiga telefon qila olasizlar. Mashina tirikchilik. Tirikchilik. Mashinada bitadi Farg'onada. Ha. Bo'l, bozoringizni bersin. Alo. Do'stlar, mana navbatdagi 06 mi bu? 06. 06. Ko'rib turibsizlar, 92-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani noaniqdir. Ha, u bor. Noaniq. Pulti yo'q. Yo'q. Pulti yo'q. Aka, motori rasxodlari yo'q. Yo'q, rasxod yo'q. Rasxod yo'q, akkumulyatorlar yaxshi, xudo xolasa. Mashinamiz yurib turibdi. Pechkalari ishlaydi, ha? Balon holatlari, yumshoq balonlar yaxshi. 06-miz. Eshik holatlari Lilolin Polix zinaga chipol taqilgan, rol holati yaxshi, magnitofonlari bor. Aka, zapaska ham bormi? Yo'q, zapaska. Zapaska. Temir balonimiz bor. Ochiladimi, esa? Rezinkalar yangi qo'yilyapti. 80 talik temir metan, tay holatlari. Polni shumka bo'lgan. Polni shumka bo'lgan. Nech pul aka narxi? 25 deyapti. 25 million kami bor. Bozor qilishmadimi? Qilishyapti aka. Necha qilish qilish? 19 ga qo'shilsa beradi, ha? Deyaverasiz. Varianti bormi? Yo'q, variant. Varianti yo'q. Telefon nomeringiz? 99-lik 011 9317 9317 raqamiga telefon qila olsa, o'zingiz nomingizdami yo tirikchilikmi? Yo, o'zimizning nomimiz. O'zingiz nomingizda dehqonchilik mashinada bitadi, ha? Ha, ha. Aka, bozoringizni bersin, telefon qilsam.